Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar mamlakatimiz ijtimoiy-siyosiy, iqtisodiy hayotiga daxldor ko'plab qonun loyihalarini muhokama qildilar. Ular orasida O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risida xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga konferensiyasi ustavini ratifikatsiya qilish to'g'risida, mikromoliyalash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonun loyihalari bor. Majlisda deputatlar tomonidan qizg'in muhokama etilgan masalalardan biri O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonun loyihasi bo'ldi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra 1991 yil sentyabr oyidan bugungi kunga qadar 8249 nafar fuqaroligi bo'lmagan shaxs O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilingan. Ularning asosiy qismi 7765 nafari 2016 yil dekabr oyidan 2019 yil iyul oyiga qadar O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilingan. Prezidentimiz Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida ham ayni masalaga alohida to'xtalib o'tgani ming-minglab yurtdoshlarimizning olqishiga sazovor bo'ldi. Qonun loyihasidagi asosiy prinsiplar yangiliklar quyidagilardan iborat. 1995 yil 1 yanvarga qadar O'zbekiston Respublikasiga kirib kelgan, propiskadan o'tgan, xorijiy davlatning fuqaroligini olmagan hamda ushbu qonun qabul qilinga qadar O'zbekiston Respublikasida yashash uchun guvohnomaga ega bo'lgan hamda istak bildirgan shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini qabul qilish, tan olish ko'zda tutilmoqda. Yig'ilishda deputatlar ko'plab masalalar qatorida bola huquqlari kafolatlarining yanada kuchaytirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini batafsil ko'rib chiqdilar. Qizg'in bahs, munozara, savol-javoblardan so'ng ushbu hujjat modda-modda ko'rib chiqilishi jarayonida ba'zi masalalar borligi oydinlashdi. Parlament a'zolarining savollari, e'tirozlaridan kelib chiqib, loyiha palataning navbatdagi majlisida ko'rib chiqilishi uchun mas'ul qo'mitaga qaytarildi. Deputatlar mamlakatimiz ijtimoiy-siyosiy, iqtisodiy hayotiga daxldor ko'plab qonun loyihalari qatorida xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga konferensiyasi ustavini ratifikatsiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasini ham atroflicha muhokama qilishdi. Qizg'in kechgan muhokamalar, savol-javoblardan so'ng xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga konferensiyasi ustavini ratifikatsiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi qabul qilindi.